pentagonning ukraina to'g'risidagi maxfiy hujjatlari sizdirildi nimalar ma'lum o'tgan juma kuni ijtimoiy tarmoqlarda amerika maxfiy hujjatlarining yangi portsiyasi tarqaldi ulardagi ma'lumotlar nafaqat ukrainaga taalluqli yaqin sharq koreya va xitoyga oid materiallar ham bor dastlab new york times nashri ilk sizdirmalarni e'lon qildi omma e'tiboriga pentagon va NATO natoning ukrainaning tayyorlanayotgan qarshi hujumlariga doir hujjatlaridan fotosuratlar havola qilindi bir necha mamlakatlardagi amaldorlar ayni paytda axborotning oshkor bo'lishidan yetkazilgan zararlarni hisob kitob qilish bilan band va e'lon qilingan materiallar nega bunchalik uzoq vaqt e'tibordan chetda qolganini tushuna olmay xalak deb yozadi washington post o'ta maxfiy hujjatlarning o'nlab sahifalari aks etgan fotosuratlar 28 fevral va 2 mart kuni discord platformasida e'lon qilingan biroq hukumat o'tgan hafta ichida new york times nashri ushbu ma'lumotlarni chop etganidan so'nggina undan xabar topgan maxfiy <imcogi> hujjatlarning ikkinchi portsiyasi ukraina yaqin sharq janubiy koreya va xitoyga oid amerika milliy xavfsizligi borasida 100 dan ortiq hujjatlardan iborat tarmoqqa tarqalib ketgan materiallarni puxta o'rganib chiqqan new york times nashri hujjatlar aqsh rossiya hukumatı, ukraina va ittifoqchi mamlakatlar amaldorlarini qanday kuzatayotganidan so'zlashini ta'kidlagan xususan aqsh u yoki bu darajada rossiyaning har bir maxsus xizmatidan ma'lumotlar olib turishi ma'lum bo'lgan mutlaqo maxfiy belgisi ostidagi hujjatlardan birida nato davlatlari tomonidan Ukraina Ukrainaga yetkazib berilayotgan tanklarga qarshi rossiya bosh shtabining rejalari muhokama qilingan materiallardan oydinlashishicha amerika maxsus xizmatlari real vaqt rejimida kiyevni rossiyaning zarba berish vaqtlari va bu zarbalardan ko'zlangan maqsad borasida ogohlantirib turgan va shu yo'l bilan ukrainaga qarshi choralar ko'rish uchun imkoniyat yaratgan washington post nashri yozishicha masalan maxfiy hujjatlar fevral oyining muayyan sanasida rossiya mudofaa vazirligi tomonidan ukraina qo'shinlari pozitsiyasiga zarba berish bo'yicha reja uzatilganidan amerika razvedkasi xabardor bo'lganidan so'zlaydi aqsh razvedkasi rossiya federatsiyasi harbiylari ukrainadagi o'nlab energetika obyektlari va shu miqdordagi ko'priklarga zarba berishidan avvaldan xabardor bo'lgan razvedka hisobotlari amerika qo'shma shtatlari ukraina oliy harbiy va siyosiy rahbariyatni kuzatayotganini ham ko'rsatadi bu vashingtonning ukraina harbiy strategiyasi haqida aniq ma'lumotlarga ega bo'lishga urinishlarini aks ettiradi bu materiallar razvedka vakillari tomonidan avval e'tirof etilgan g'oyani isbotlaydi aqsh ukraina rejalaridan ko'ra rossiya harbiy operatsiyalari haqida aniqroq tasavvurga ega deb yozadi new york times bevosita urushga taalluqli ma'lumotlardan tashqari sizdirmalarda aqshning ittifoqchilari xususan janubiy koreya to'g'risidagi ma'lumotlar mavjud hujjatlarning bu bo'limida janubiy koreya rasmiy shaxslari prezident jo bayden koreya rahbari yu sok yo'lga ukrainaga yordam berish masalasida bosim o'tkazishi mumkinligidan xavotirda ekani aytiladi hujjatlarda amerikaliklar bu holdan radiotexnik razvedka hisobotlari orqali voqif bo'lishgani ta'kidlanadi new york times nashri aniqlik kiritishicha bu telefon so'zlashuvlarini eshitish va elektron xatlarni ochib o'qishni anglatadi janubiy koreya yakshanba kuni markaziy razvedka boshqarmasidan hujjatlar sizdirilishi masalasini aqsh bilan muhokama etishini e'lon qilgan unga ko'ra aqsh razvedka xizmati koreyaning ukrainaga o'q dorilar jo'natish imkoniyati muhokama qilingan elektron xatlarini ochib o'qigan matbuot uchun brifingda seul rasmiy vakili shunday dedi biz boshqa mamlakatlar bilan bog'liq pretsedent va vaziyatlarni o'rganib chiqib tegishlicha javob qaytaramiz bu holatda aqsh koreya respublikasini ukrainaga shunday yordam yetkazishi uchun ko'ndirishiga harakat qilayotgani fakti sir emas amerikaliklar koreyaliklarni shunday qarorga keltirish uchun harakat qilayotgani haqida wall street jurnal o'tgan yilning noyabrida xabar bergan edi janubiy koreya ukrainaga qurol yaroq yetkazib berishni mudom rad etib kelmoqda va gumanitar yordam yetkazish bilan cheklanmoqda biroq koreyaliklar polsha va aqshga qurol yaroq polsha janubiy koreyadan k ka 9 o'zi yurar artilleriya qurilmalari va k 2 jangovar tanklari xarid qilmoqda bu holda polsha o'zining o'zi yurar artilleriya qurilmalari va t 72 tanklarini ukrainaga berib yuborgan bu seul ukrainaga janubiy koreyada ishlab chiqarilgan tarkibiy qismlarga ega qurol yaroq' yetkazilishini rasman ma'qullagani unga ko'z yummaganining ilk tasdig'i bo'ldi. sizdirilgan ma'lumotlar moskvaga axborot yetkazish manbalarini berkitishga yordam bersa ukraina harbiy sa'y harakatlariga potensial qattiq zarba bo'ladi u aqshning ittifoqchi davlatlar bilan munosabatlarini murakkablashtirib amerikaning sir saqlash qobiliyatiga shubha uyg'onishiga sabab bo'ladi deb yozadi new york times garchi ittifoqchi davlatlar rasmiy shaxslari kuzatuv ostida ekanidan hayron bo'lishmasa ham bunday ma'lumotlar oshkor etilishi ukrainani qurol yaroq bilan ta'minlash o'rni beqiyos bo'lgan janubiy koreya kabi asosiy hamkorlar bilan munosabatlarni murakkablashtiradi new york times nashriga izoh berar ekan razvedkaning yuqori martabali xodimi sizdirilgan ma'lumotlarni besh ko'z uchun dahshat deb atagan besh ko'z deganda u razvedka ma'lumotlarini o'zaro faol almashuvchi besh davlat aqsh buyuk britaniya avstraliya yangi zelandiya va kanadani nazarda tutgan washington post nashri manbalari xabar berishicha juma kuni pentagon oliy rahbariyati razvedka ma'lumotlaridan foydalanish imkoniyatini keskin cheklagan manbalardan biri joriy etilgan choralarni odatdan tashqari qat'iy deb atagan va bu hol pentagon rahbariyati orasida kelib chiqqan sarosimadan guvohlik berishini taxmin qilgan agar Washington o'z ittifoqchilarining kelgusi razvedka ma'lumotlaridan foydalanish imkoniyatini cheklaa ular to'liq g'aflatda qolishadi deydi yevropa razvedkasi vakili aqsh adliya vazirligi shanba kuni sizdirishlar ustidan tergov boshlaganini e'lon qildi biz mudofaa vazirligi bilan bu borada bog'lanib tergovni boshladik degan afp agentligiga vazirlik vakili pentagonning payshanba kungi bayonotida mudofaa vazirligi ehtimolli sizdirish haqidagi axborotni o'rganayotgani aytilgan edi juma kuni hujjatlarning yangi porsiyasi e'lon qilingach idora vakillari bu holni izohlash uchun hech narsa qo'shimcha qilolmasliklarini ma'lum qilishgan biroq xususiy tartibda milliy xavfsizlik uchun javobgar bir necha organlar hokimiyat shoshilinch tarzda sizdirish manbasini axtarishga tushgani sizdirilgan hujjatlar yanada ko'proq bo'lishidan xavotirdaligini tan olishgan hujjatlarning dastlabki portsiyasi aqsh va natoning ukraina hududiga yopirilma hujum qilgan rossiya armiyasiga qarshi ukrain armiyasini hujumga tayyorlash rejalariga atalgan bu materiallarning eng kechi 1 mart sanasi bilan imzolangan shu sababli ekspertlar ularning dolzarbligi yo'qolgan deb hisoblashmoqda bu hujjatlarda bo'lajak qarshi hujumning sanasi va joylari ma'lum qilinmagan biroq unda ukraina qarshi hujumga nechta brigada jalb qilishi va qancha miqdorda harbiy texnika olishi haqida ma'lumotlar bor unda shuningdek himars baravar o't otuvchi reaktiv tizimlarining kunlik o'qdori sarfi haqidagi ma'lumotlar ham bor ma'lumotlar rossiya yo'qotishlarini kamaytirib ukraina yo'qotishlarini aksincha ko'paytirib ko'rsatish uchun tahrirlangan deyishgan new york times va Reuters nashrlarining amerika mansabdorlari orasidagi manbalari hujjatlar o'zgartirilgani borasidagi slaydlardan birida rossiya askarlari safida o'lganlar soni o'n olti ming o'n ming ukrainalik halok bo'lgan askarlar esa yetmish bir butun o'ndan besh ming deb ko'rsatilgani fakti so'zlaydi deb yozadi gazeta rossiya yo'qotishlarining baholanishi haqiqatga to'g'ri kelmaydigan darajada pasaytirib ko'rsatilgan rossiya tomonidan halok bo'lganlarning real soni shak shubhasiz bu raqamdan ko'proq g'arbdagi rasmiy shaxslar bir necha marta ko'proq raqamlarni tilga olishgan bu soxtalashtirish rossiya manfaatini ko'zlab dezinformatsiya tarqatishga urinish bo'lganini ko'rsatadi sizdirilgan hujjatlar eng avvalo rossiya parast kanallarda e'lon qilingan reuters agentligi ham amerikalik uch mulozimga tayanib rossiya va rossiya parast unsurlar ushbu sizdirish ortida turganini qayd etadi new york times nashri uni urush boshlanganidan buyon rossiya razvedkasining ilk yorib kirishi deb atagan ukrainada esa hujjatlarni soxta deb atashgan bu fotoshopda tayyorlangan feyk va virtual psevdo sizdirmalardir moskva ukraina qarshi hujumining barbod bo'lishini juda juda istaydi biroq haqiqiy rejani rossiyaliklar jang maydonida ko'rishadi yaqinda deb yozgan ukraina prezidenti ofisi rahbari maslahatchisi mixailo padolyak vashington post nashriga anonim tarzda izoh bergan ukrainalik oliy martabali mansabdor ushbu sizdirmalar kremldan o'qdori yetishmasligi bilan bog'liq bo'lgan zaif joylarni berkitishga urinib kelgan kiyevdagi harbiy va siyosiy rahbarlarni juda jahllantirganini ma'lum qilgan